Mana aka. Zotli buqalarda chiqyapti. Aka bular hali har xildan bittadan boqib ko'raman deganga mana. Ha, varang. Bo'ldi, qara. Qarayichi. O. A semiz ekanda o'rta. Semiz mol ekanda. Bu go'shtor molda qovurg'asi ham yo'g'on qovurg'a. Suylari ham ko'rinmay qopdi-yu. Hammaga assalomu alaykum, hurmatli YouTube tomoshabinlar hamda Baraka bozor YouTube kanalining ashaddiy obunachilari. Mana bugun biz Farg'ona viloyati 3ko'prik tumani Puchoy mahallasiga kelganmiz. Bilasiz, Puchoy mahallasi mana shunaqa yemlashga tayyor joydan qo'sardi. Optuna sotishyapti. Shular sizlarga ma'lumotini beramiz. Bugun 23-aprel hafta kuniga seshanba. Biz video syomkalarda arzon tukamiz deb boshladik. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Siz yaxshimisiz? Yaxshimisizlar? Rahmat. Musofirdan ekanlarim, charchamasdan olyapsizlar ishlarni. Yashang, rahmat. Xo'p, Rasuljon, kayfiyatingiz yaxshi? Mollar mana bitta 15 bosh molimiz bor. Ichkarida nasldor buqadan 3 ta bor. Oxirida ko'rsatamiz. Bo'ldi, gapi yo'q. Aka, birinchi o'rinda bitta manzilni yaxshi tushuntirib qo'yganlarimizga. Joylar yangi bo'lgan, obunachilarimiz mana ko'ryapsizlar, betonlar. Joylar qilib oldik. Endi chetda nega bizga kelgan odam adashmaydi? Adashmaydi. Qani? Mana shu 3 ko'prik yangi qo'rg'on yo'nalishida yo'l ashitdagi. Aha. Shu yerda svetofor bor. 3 ko'prik tarafdan kelgan odam chapga yuradi, yangi qo'rg'on tarafdan kelgan odam o'ngga kiraveradi. Bo'ldi aka. Hayda Puchoy MFY degan yozuv bor aka. Aha, bo'ldi. Qani? Shunda kelganda mana uyimiz. 100 metr kiradi, uyimizga keladi. Bo'ldi. Qani boshlaymiz. 100 metrda. Darvozani ko'rib olishdi. Xo'p, bo'lmasa Rasuljon 15 bosh bo'lsa, pastdan boshlaydigan bo'lmasiz, ha? Bo'ldi aka. Qani metringiz? Mollarni asosiysi odamlarga qiziq narxida. Aha, qani bismillah. Bitta metrlab qo'yaym birinchi. Bo'ldi, metring. Nechtasini nima qilamiz? Boshlanish. Xo'p, edi aka, 7tasi bir par. Bo'ldi gap. 7taga bitta narx qo'yamiz. Bismillah. Biro 12 deyapti. Qani aybotakchi? Bitta olib qo'yganman. Ha. Akalar 1 2 3 4 5 6 7. O'lchang aka. Hani metres ko'rinmayapti menga. O'zat olayinchi bo'lsa. Mana bu etgan bilan men kameraga olganingiz yaxshi-da. Qani? Biri 14 deyapti aka. To'g'ri. Xo'p. Biri 12 dan biri 14 gacha. Yo'qsi yo'g'i bir 13 qo'raylik aka. 13 ham qo'raveraman. Ko'radimi? Ko'raveradi. Qani bo'lmasa boshlardik. Mollar aka, xudo xolasa zo'r. Rasuljon chiqsin-da, shuni aylanishga optik olib boraylik. Narxini aytasiz, kiraveradi. Orsa narx aytish yo'q. Qani ketdik. Bo'lk gap yo'q. Voh, voh. Akalar, mana oyog'ini olyapsiz. Mana haqiqiy yemlashga tayyor variant ekan. Bu mana bahbaqalarni ham ko'ryapsiz aka. Bo'ylari biri o'ta bo'sh. Biri 12 chiqdi akalar. Puli qancha aka? Puli hozir yerda sherigi bor buni. Ikkovga bitta narx qo'yamiz. Ha, bo'ldi, kiraveradi. Bular Toshkentdan keldimi do'stim? Xodimlar. Xodimlar. Aka. Bular yebichlarini ko'rdingiz-a, Rasuljon? Ha, yebichlari aka sog'ligi uyalib qolmaymiz, xudo xolasa aka. Bo'ldi, bir hafta ko'rari bor. Bir hafta boqib ko'raveradi. Endi gapiring pulni. Bunisi baqatroq aka. Ikkovi ham yaxshi mollar. Aha, gapiring endi bunisi. Ularga aka ikkoviga 9 dan deymiz aka. 9 dan xayr qilib beraman. Ko'p baslaydi. Qancha xayri bor? Yo'q, bittadan bitta etib qo'yamiz oxirida. Bitta narx etib qo'yaveramiz. Ha, bo'ldi, olib kiring bo'lmasa. Qani? Mas, ikkalasiga qiziqqanlar bo'lsa, nimadir? Uni ikkala oladigan yerda. Mana etib qo'ying. 9 milliondan o'tib beramiz aka. Qancha deb berasiz? Ikkoviga 100 mingdan o'tib bersam bo'ladimi? 100 mingdan. Bo'lmasin, o'zim lekin mollar Me'arim choy turibmiz, 8 ga tiqib qo'yaymi, bo'ldi, men roziman. Bo'ladimi? 8 7 emas, 10 bola qilaylik, bo'pti, siz 8 dan. Ketaveradi. Bo'pti. Ha, bular o'zi aslida. Yo'qsi. 7 tasini bitta olib qo'yaman, narxni aytaman, juda chiroyli qilib bitta narx aytaman. Voh, voh, qarang. Ola qora. Mollar aka, aytadigan bunisi ham. Yebichlari zo'r. Aytaylabki qonni to'xlamaganmiz. Ha. Bilasizmi nimamni? Ha, bilaman, bilaman aka. Hali uyiga och qilib boradim odamlarni. Shu YouTube'da qanday ko'rinsa, shu holatda boradi. Shu holatda boradi aka. Yo, mana mol yaxshi ekan qandaydir. Mol zo'r bitta, yomon molni o'zi yo'q. Yurgizib ko'rsatib qo'yaymi? Pulini hech bildingmiz. Pulga bitta bomba qilamiz aka, 7 tasini. Shuni o'ziga bitta aytib qo'ying. Ish qilib ketdi. O'ziga 9.5 aka. 9.5. 9 ga ketaveradi. Yo, 9 ga bo'lmaydi. 9.2.
9 yanni o'tib beraman aka. Ha, ko'ringchi. Kingisi. Akilar bo'ylari 1.13 plus minus qovardik. Mollar zo'r, xudo xolasa olganlar baraka topaydi ekan. Ashsam nihoyatda bir boshqa o'zi bilgan narsa. Bo'ldi. Akilar tog'di mollar ekan. Mana boshlab oldik endi, va endi. Aha. Gazlar uzun ekan ha? Shunday olayda screenshot qilib tashlasa ham osongina video unaqa olar, rasmga olar. Hammasi yaxshi ekan mollarni bor. Oldi yomoni yo'q. Bo'ldi, ochqarganmiz, ikkalasini nechib bildi boramiz. Ochqardik-ku, olar. Baqiyotdi. Ikkovga. Ikkala baqiyotibdi, aytib qo'yingchi. Ikkala ola qora bo'ladi, o'shanda. Aha. 92 dan bo'lamiz, aytgan pulim. 92 dan emas, 94 dan ketaveradi, aka. Abdurahmon, nima deysiz o'zim? 92 dan bo'lamiz, o'rta ikkalasi. O'zi bilan. Qarang-da, buni o'ziga 92 qo'yadi-ku. Ha. Buni polvonni qo'yinglar, mana 10 dan kam emas bu, 294 dan qo'yinglar. Aha. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Aka, 7tasiga bitta bomba qilamiz. Bo'ldi, bo'ldi. Qani, hop, bizni obunachilarga da plusda u. Yaxshi. Mana shu taxtdan olib qo'yar ekansiz, yana sipara. Aha, men uzoqdan olmayapman-da. Qani? To'g'ri. Abi zo'r ekan bu ham akalar. Buni bo'ylari ham 1.15 turibdi hozir buni bo'yi. 1.15 unaqa chiqaveradi. Hozir aytib qo'y, narxini. Kitta qo'yibsizmi, qo'yaveramiz. Eshitib qo'yilgan shuni. Oqni o'zigami? Oqni o'ziga. 9.5 ketaveradi aka. 9.5 ketaveradi. Kami bor. Zinda kamini ham qilib beramiz. Xayr bo'ladi-yu. Bo'ldi, bo'ldi, xayri bor-da. Ammo qarang, bu yo'g'onligini. Mana shuni ko'raramiz. U. Mashalloh. Yo, yaxshi mol olib kelibsiz, o'rta. Ular zo'r. Qani? O'zi molni o'zini maqtaydi. Qani? Ajoyib. Bo'ldi, aka, olib ko'ravering. Bizda aka, bilasiz, maqsad sotish bo'ladi. Men xursand bo'lganimni birinchi joyga xursand bo'layapman, keyin ovozda yaxshi yurdi. Yo'lida aytilyapti puli. Yo'lida. Qolgan odam ham baraka topsin, birinchi o'rinda. Ammo shunaqa. Kelishi ham oson-da, yo'lda bo'lgan uchun chapga buriladi. Keladi, ha. Otumshiq ekan mana. Toltaydi u akalar. Otumshiq. Qani? Ha, bu eng ochasi ekan bularchida. Ha. 14 chiqdi bu aka. Ha. Qani? Azor. Azor? Oldi qarang. Oldilarni ham bitta ko'rsatib qo'ying. Jaydan novosi nimaga ish qilamiz obunachilarimiz? Bular arzon, tez tayyor bo'ladi. Tez tayyor bo'ladi-da. Bo'ldi aka, bitta endi. Bizning uydagi mollarni qana olsak, olib kelib sotadiganlarimiz ham shunaqa bo'ladi-da. O'z bo'ldi 7 ta. Agar siz retseptingiz bo'yicha bular agar atalib tursami, Rasuljon? 6 oy boqsa, biz aka 2 oy, 3 oy deb hali gupirmaymiz. Ha. 6 oy boqadi, xudo xolasa 220 kg atrofida bo'ladi. Yaxshilab boqsa. Bo'ldi. Qani chu. Chu. Bolam kunsanayapti aka, darrov hali semirib qolmaydi. Iy, albatta. 5-6 oy boqish kerak. Mehr bilan qarash kerak. Ha. Birinchi o'shaligi ishtaha dori berib qo'yish kerak, hali jigar qurtiga. Ishtaha dori o'sha nimalar ichinlarni. Bitiga qarshi. Men shuna qilyapman-da. Endi gapiring aka. 7tasini. 7tasiga nima deymiz endi aka? Oradan qilib qo'yamiz endi, optim bo'lgandan keyin, ha? Bo'ldi aka, gapiringlar aka. 9.5 dan bo'laveradimi? 9.5 dan. Yo'q desam tushaman-da. Yo'q, tushamiz aka. Yaxshi bo'lyapti, lekin tushganimizda zo'r bo'ladi. Optim olgan joyiga molni narxini tushish kerak. Abdurahmon gapirsin-chi. Bir joyda olish kerak-ku. Ana bo'lmasa. So'rang, so'rang. 9 dan bo'ladimi o'rta? Quyug'i, suyug'i? 9 dan. Men arzon qilaveraymi? Arzon qilingchi o'rta. Mashmollar 92 dan olgan odam baraka topsin. 9.200 dan. Sotuvchidan so'ramasdan gapirib o'rdi. Bo'ldi gapi. A bo'lardi. Lekin novosi akalar xolis edami? Narx arzon chiqyapti. Xolis, mana obunachilarni ko'rsatgan xolis. Qani ketdi keyingisiga. Yana bitta gapni gapirib qo'yay aka. 9.200 ming so'mdan dedi ekan narxini. Ha. Bizda labs. Haqiqatdan shu 7 tasini bitta olaydigan odam chiqsa, yana xayr qilib beraman aka. Ha, pastrog'ini olsa yo'q, hammasini. Ha. Bulari o'zgarish mumkin. Bo'ldi. Yo'q, 7 tani bitta olaman degan odam ham to'xta, yechmay turing. Buni nechtasini chiqaramiz hozir? 5 tasini. 5 tasini. Qarang, qarang. 1
2 3 4 5 mek kechami? Ha, mana mana. 5. Bitta bo'yini ko'ring, bir xil ekan. Bittasini bo'yini o'lching. Bo'ldi, gap yo'q. Bir xil ekan. Hop. 10 16 deyapti aka. 15 dan qo'yaramizmi? Beshalasini? 15 dan ham qo'yaveramiz aka. Qani boshladik bo'lmasa. Ana aka. Hop. Sa yo'qizingcha aylan ko'raychi aka. Yur, yur, polvon. Akalar. Haqiqat tog'di mollari. Ye, ayollar ham stakan tuyoq-ku. Stakan tuyoq aka. Bularda aka mehr berib, yaxshilab qarasa o'z kundan-kunga o'zgaridan payt kelgan bularda. Aha. Bo'y cho'zib olgan. Ha, bo'y. Endi yetsa bo'ldi. Bo'ldi, rahmat. Nechta qilib qo'yamiz buni? Xudo xolasa. Yo, beshani bitta o'ramiz. Beshovga bitta qo'yayotgan videomiz ham cho'zilib ketmasin. Qani, olib ko'ravering. Akalar bo'ylari biri 15 dan qo'ydik. Mana u bo'yinlarni ko'ryapsizmi aka ularni? Bo'ylar chiqib qolgan. Endi bular akalar o't bilan yurgan. Faqat shu yem berilsa bo'ldi. Ko'rmagan, kepagam ko'rmagan bular. Kepagam ko'rmagan. Agar o'zimizni boqishga tushib qolsa bu mollar o'zi bir marta mol olgan odam yana bormi deb telefon qilyapti aka. O'zi ham molda ishqvozi bor ekan. Qani. O, ayola qalin mol ekan. Butun narsa. Qani. Mana aka. Zo'r ekan bu. Mazaqi boqadi aka. Aha. Narxi ham ol sog'ligi ham uyalib qolmaydigan, xudo xolasa. Mana baqvat aka ularga qaraganda. Qani bo'ldi, olib ko'ringchi. Mana. Kir baqa. Dastavkalarimiz bor, ha? Ha, dastavka aka. Tekin. Xudo xolasa. Vodiyga tekin. Hamma yerga tekin bo'lyapti, Samarqandgacha. Yo. Ha, qachon o'rayapsizlar-da? Samarqandgacha aka dastavkasini qilib beramiz, xudo xolasa telefon qilishaveradi, bemalol. Bo'ldi gap yo'q. Aka mana bo'ylari joydan ovozdi. Haqiqat bo'laman degan ekan mana. Voh, voh, voh. Bu taylantirinchi. Qani. Qop qora narsa. Qarang. Yaxshi aka. Bular shunday semirib olsa bo'ldi ekan-da. Mana akalar qonilari ichiga uryotibdi. Bu yidi lekin mollar, hamma sog'ligi zo'r. Sog'ligidan men 3 ta bo'ldi, mana kelasi bor. Bir hafta boqib ko'rishga beraman aka. Kechagacha qurur. Ko'kka chiqqanda ag'larda dalaga chiqib ketdim mollar. Ha, to'g'ri, to'g'ri. Eng polvon chiqyapti. Qani? Qora. Qora qo'ydi, qarang. Qani, qani. Orqasi ham, oldi ham o'ta zo'r. Akalar, gazlari uzun ekan. Bo'ylarini ko'ryapsizlar. Biri 15 plus turibdi buni o'zi. Mayli. Ha. Qani. Asha qop ko'rinchi, qop. Qarang, bizda yayinmi? Urushlarni ham ko'rib oladi-da. Yur. Hammasini bitta olib turib, chiroyli bitta retsept tanlab olib turib, qahramon qiladi-da. Bir kishi qarasin, ovozi zo'r o'zgarar ekan. Ikki kishi uch qaramas kerak ekan bolga. Baribir bir kishi qarasa, ko'ngildagidek qilib vaqtini vaqtiga qo'yib qaraydi-da. Bo'ldi aka, olib kira. Mana o'zim qarayapman-da. Charchoqlar chiqib yuboradi, bu yerdan boraman-ku. Chiqadi, mol yeb berib, tomosha qilib o'tirasiz-da tepasida. Oxirini tozalab bo'lgandan keyin o'zim mazza qilib boraman. Qani? Haa. Tulash kelib qopdi mola. Mola tulab o'zi sog'lom mol vohil tulaydi-da. Yur, yur. Qani? Ha, zo'r ekan. Mazaqi boqa, xudo xolasa. Mana shu aka tez tayyor bo'lar ularga qaraganda. Qani, oldinlari katta ekan-da. Bo'ylari qani? Bo'ldi aka, olib ko'ravering. Valla hammasi ham aka rasa o'zgaradigan payti kelgan. Xo'p. 5 ta bo'layaptimi shunda? 5 ta bo'layapti. Mana aka. 1 2 3 4 5. Kechiroq narx qo'yib beringchi. 5 ovga aka bitta narx aytib qo'ya olay, pulidan qilib. Bo'ladigan aka. Hozir so'ramayman, qarang. Gapiringchi. 50 million ketdi aka. Qani 10 dan bo'lami? Bo'laveradimi? So'ramayman deb rahsizam. Shuni narx qo'yib bering. Yana o'tib ham beraman mayli. 1 million o'tib beraman yana aka. Yo'q, 1 million demay. Bazi 9 qanchadan aytib qo'ying? 9 million 800 mingdan. Do'stim. To'g'rimi? 9 million 800.
Mol arziydi lekin. Ya, mol arziydi. 200 mingni o'tib beraman deyapti. Ozon odam ham baraka topdi. Yaxshi, zo'r. Ya'ni bir nima o'tib beringmi? 7 ni kutyapman-da, aka. A, bo'ldi, 7 dan hozir dedi. 97 dan ketdi. 97 dan, aka. Bo'laveradi. Buna bo'lsa bizga qoplaveradi, aka. Mollar zo'r, aka. Akalar bo'ylari 1.15 dan, bulardan ko'rasizlar, balandroq. Eng asosiysi, aka, sog'ligi zo'r mol. Joyida. Bo'ldi, aka. Qani 3ta kattamiz bor, endi. 3ta kattamiz bor. Bular, aka, ko'p bahmi edi bularni. Bularda chi, aka? Bitta bo'yni o'lchang. O'rtani o'lchang. O'rtada. To'g'ri kelaveradi. Pastki egilaydigan mol ekan. Mana akalar 1.20 ga 19 deylik, aka. Ammo o'zingiz kim oshiq? Umuman 20. Mana o'zingiz endaki 18. O'shanga o'rtasi. Qani? O'zim mashmol bittasi. Bu bo'yiga qaraydigan mol bas buni. Aha. Bo'ldi, qalinligini qarang. Akalar, maqtayaptilar, bu rostdan ovoz yaxshi kelyapti. Qani, qaraychi. O. A semiz ekan-da o'rta. Semiz mol ekan-da. Bu go'shtor molda qovurg'asi ham yo'g'on qovurg'a. Qarang, suyaklari ham ko'rinmay qopti-yu. Bu ham shuna o't bilan turgan ovoz-a. Ha, bular yem ko'rmagan. Qani birinchi? Gap yo'q. Qani, qani, qani. Zo'r ekan. Hech bildingmiz? Yo, cho'lasini aytamiz. Cho'g'a bitta aytamiz. Aka, shuni ko'rgan odam o'zi vallar bitta oladi hammasini. Bo'ldi. Olib ko'ravering. Bu endi 6 oy emas, bu 3 oy deymiz-a bunga. Ha, bu uzoq turmaydi. Chunki semirib qopdi-yu, aka, ko'ringlar. Qancha boqsa? Ha. Bu mollarda aka 3 oyda uzoq bo'ladi. Ko'zi ko'nib qoladi-a 3 oyda. Alloh o'z yemga tayyor. Qani? Ola variant. Ola qora. Qani? Oho. A bu endi boshqacha ekan bu. Akalar, qattiq ovoz bu. 1.19 chiqyapti lekin. Bu oldiga borsa pisib olyapti-da, qo'qyapti. Qani? 1.20 dan kam chiqmaydi o'zi. Oho. Bitta Dentrisga shuni aytib qo'ying narxini. Nech bilib qo'yamiz? O'ziga. O'ziga aka 11 million 700 ga ketdi. O, zo'r-ku. O'rakki ham demay. Akalar. 11 million 700. Qani olib ko'raringchi bo'lsa? Ma'qul, narxlari ma'qul. Baribir xayri bor, aka. Ha, xayri bor, aka, o'tib beramiz. Xudoning aytgani bo'ladi-yu. Ha, albatta, aka. Bunisini ham chiqaraga bitta endi. Qarayapti. Eng kattasi shu. Haligi atalar resepini juda ko'pchilik qilyapti hozir uyda. Qozonlar sir ketyaptikan amakingizning qozonlari. Ha. Qarang, chiqib kelib qolgan, qarang, o'sha kuni xolis. Bu juda ko'pchilik so'rab nima qildi-da, qiziqish bildirdi unga. Ha, ha. Vo, akalar 1.20 plus turibdi buni ovoz. Qani, oldilar olib qo'yaychak. Mol qarang, oldilarni. Endi o'z mol tushunadigan odam bitta ko'rib biladi, aka. Ha. Ya, o'tsa biz ikkovimiz ham rasman maqtaganimiz bilan o'zi bor narsa, aka. Oldi o'zi ko'rinib turibdi-yu. Zo'r, aka. Dil ketdi. Qani endi uchalar bitta narx aytib qo'yaychi, aka. Bitta narx qilamiz, aka. Hushyor bo'lib turaverasiz. Qani. Yangi joydagi birinchi mollarda bu endi, xudo xolasa. Birinchilasi. Uchalasiga nima deymiz endi? Gapiring. Arzon qilib chiqaramiz. Shuda, arzon. 11.5 ni bo'laveramiz. 11.5 dan bo'lsa qancha bo'ladi? 34.5 bo'ladimi? 34.5 bo'ladi. 11 dan qilib yuborsak qanaqa bo'lar ekan-a? Zo'r bo'ladi-yu, qoplamay qoladi. Bilaman, qoplama. Xo'p, 11 ga qo'shamiz, aka. 11 ga qo'shamiz, aka. 200 dan qo'shib yuboraylikmi? Abdurahmon, 11.2. Bu nech pul deyapti? 11.5. Men 2 so'rayapman. Bittana qo'yamiz endi, men illashtirmalar. Aha. Kelasiga 11 million nech puldan dedim? 11.5 dan dedim. 11.5 dan 34.5 bo'ladimi? Keskin narx tushirib yuboraman. Gapiring. 34 ga ketdi chu. 34. 11.3 dan bo'lar ekan-da. Olgan odam bari bo'laveradi. Lekin bo'laveradi, aka. Rozilik bilan olsa bo'ladi. Aka, qarang. Bo'pti, rozimiz. Oladigan odamga bir nima o'tib berasiz. Kelaveramiz, aka, bo'laveradi. O'rta. Bo'ldi. Xayri bor, aka. Bo'ldi. Qani bo'lmasa 15 ta mol, aka. Quyuq suyuq bir yerga.
Bitta mazza qilaychi aka. Narxni eshitibdi mazza qilaychi. Buni narxini endi 15 taga. Gapiring o'rta. Akam aytsam. Abdurahmon. Yo, siz ayting, men tushirmayman. Quyuq suvga bitta bomba qiling, shu aytganingiz qoladi. Mana navz etyapman. So'ramayman. Ayting. Lashim. $9,700,000 quyug'i suyug'i. 10 million, 10 million, 10 yarim million va sonra hammasi ketyapti. Aha, kattalar ham ketdi. Yo'liga ham ketyapti. Bir joyda olgan odam 9,700,000. O'zim fonga yozib qo'yam. Yozing. So'ramandim. Fonga yana bir nima bo'lish kerak-da, nimadir olib ketish kerak. Gapiring. Undan yozsang, adashmoq edi. 96 dan qilmasam 96 9 6 bo'lsa osonroq bo'ladi. Bo'ldi gapi. Akalar 9 million 600 dan bo'lib ketdi mana. Ha, yana 1 yarim million o'tib qo'ydi ekan. Bo'l, so'rayman, uni o'zidan aytdilar-ku. Mana oldinlarni ko'rib qo'yib, tekshirib qo'yamiz, aka. Oldinlarni o'tib ko'rsating. Yaxshi. Hozir yana 3 ta nasldor buqamiz bor ichkarida. Adami? Ha. Bo'ldi, aka, olib chiqing mana uni ham. Mana akalar. Zotli buqalar chiqyapti. Aka, bular hali har xildan bittadan boqib ko'raman deganga mana. Ha, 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 qarang. Yo. Tik. Boshqachaki ular, ha? Mol bo'ldi. Akalar, bitta mikmas to'qol varianti, Greenford degan to'qol varianti ekan. A, bu avlik bo'ldi, shunaqa sortimi aka? Ha. Ha. Qani? Oldi, orqalari, oldilarini ko'rsating bularni. Ha, bu qonni och holati. Ha. Ertalab ovqatlangan yo'q. Ha, bular endi aka. Bosh qo'ramonlar aka. Bular 3 oy bo'yam aka. Tayyorib qopdi-yu aka, semir. Bir tonnali bo'ladigan mollar bular aka. Xudo xolasa. Bular 3 oy ham to'qol. Aha. Nech pullar ekan pullari bularda? Ash Greenford ham aylantirib yuboringchi. Greenford faqat o'tsin. Qani? O. Ayollar qaylar aka. Qalin qalin aka. Yo'q, mol yoqdi menga. Mollar zo'r, xudo xolasa. Yo'q, bilmay qo'yaring. Pulni aytsang, pul aka, uchalasini olganga 40 millionga beraveramiz. Qanchadan to'g'ri kelyapti? 13 qanchadan to'g'ri keladi? Aha. Kamichi aka? Kamini ham qilib beramiz aka. Hamma so'qolagan, ay. Mollar zo'r. Hozir nechkadan yuki bor mashinalarda? O'zim nechaga ko'rar? Mavsum katta ekan. Men mo'jalimda shu 300 bilan 350 ta orasida chiqib qoladi. 300 dan oshiq. 300 dan oshadi, ha. Xo'p, aka, pulini bitta yo'lda qo'yinchi yana. Uchalasin bir kishi olayotgan bo'lsa, do'stim. Bitta aytamiz. So'ramaysiz, ha, bola aka. Gapiringchi. Yana 1 million tushib beraman, aka. 1 million tushib beraman. 13 milliondan bo'ladi. 13 dan? Bilaveradimi 13 dan? 15, 15 yarim deyish yo'q. 13 milliondan ketdi. Jayda. Toza mollar. Ya, bular endi o'zining zotiga toza. Ha, bular endi boshqa narsa, akalar, buni 100ga 100 da. Boqadigan odam biladi. 13 dan aka, uchalasini olgan bo'lsa, bir nima o'tib berasizmi? Lekin 13 ga ma'qul menga. Ha, xayrini ham qilib beramiz. Dastavkamiz bor. Dastavka ham qilib beramiz. Bo'ldi. Bitta mashina ham olib qo'ying. Eng bo'yi kattasi o'sha. Meni buqamga olib qo'ying, bitta. Ha, dastavka. Buqani. Qani? Akalar, bo'ylar toza bir o'yginman. Chempion. Hozir turibdi. O'chib qo'yaman mashmo, qoshiq chiqaram. Ha, 20 do'stim. 20 ham to'g'ri, bizdan ketaveradi. Mana ular endi 20 chiqmaydi, bir 17 sal pastroq. Ha. 16 chiqishi mumkin. Bo'laveradi. Bo'ldi gap yo'q. Bo'lmasa 13 dan uchalasi bir yerga. Ketaverdi aka, xudo xolasa. Aha. Bo'lmasa aka, yutga qo'yaylik. Egasi yetib borsin, aka. Bo'ldi aka, hammaga omad. Sotgan ham, loyim baraka topib bo'lsin. Barakasini bersin, loyim. Ha, oq fleganda.